Prank obunachilar, sizlarga dim yomon yangilik bor. Salkam 50 ming obunachi bo'libmiz. Akam uchun so'nchilab turgan edim hozir. Meni so'ntiradigan gap aytib berdilar hozir. Nom aytib bering bir obunachilar aka. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Amal so'ntiradigan gap aytib turibman. 50 ming obunachisi bo'libdi. Rahmat katta. Shu yangi yilgacha 100 ming obunachi bo'lsa senda bolam. Ava. Ava, man prank etib obunachilaring ava. Hazil video. Keyingi yil to'y xudo xohlasa. Keyingi yilmi? Ava. Yangi yilda. Ha, o'lma. Qachon 100 ming bo'lishi Yangi kerak? yil kuni emas, keyingi yil deb turibman. Ha, yangi yilda. Yangi yilgacha 100 ming obunachi bo'lsa. Bo'ldi. Yangi yilgacha 31 nacha. Obunachilar qo'llab-quvvatlaydi, 100 ming bo'lamiz lekin, qarang lekin yangi yilgacha. Men hemenge qarshi duraman o'zim. Sizlar menga qarshi during hemeng. Qarang. 100 mingga yetiring. Men ham sizlarga javob. Yine 100 ming yetirsangiz deydi to'yni boshlaymiz deydi. Obunachilari balammi? 100 ming obunachi etsak, 31 dekabrgacha Sochlarimni oqartirdi bu meni, sochlarim meni oqarib ketdi bu. Qani подписка, like bosib qo'yishni unutmanglar. Qani подписка ni zakrizatib Hammangizga omad toza yilda. 100 ming atali 100 ming. Qani поддержка da turinglar, obunachilar.